davlatimiz <imitimus> rahbari mehmonlarni samimiy qutlar ekan o'zbekiston va jahon banki guruhi o'rtasidagi hamkorlik munosabatlari jadal rivojlanib borayotganini chuqur mamnuniyat bilan qayd etdi joriy yilda ushbu nufuzli xalqaro moliyaviy in institut rahbariyati bilan o'tkazilgan qator samarali uchrashuvlar jumladan may oyida bank prezidenti jim yon kim bilan vashington shahrida hamda yanvar oyida bosh ijrochi direktor kristalina georgiyeva bilan toshkentdagi uchrashuvlar aloqalarni faollashtirish va o'zaro munosabatlarning yangi yo'nalishlarini belgilash shuningdek o'zbekistondagi ijtimoiy iqtisodiy islohotlarni qo'llab quvvatlashga qaratilgan istiqbolli loyihalar va dasturlarni amalga oshirishga xizmat qilmoqda bugungi kunda mamlakatimizning jahon banki bilan o'zaro manfaatli hamkorlik portfeli umumiy qiymati 4.4 milliard dollarlik imtiyozli kredit mablag'lari jalb qilingan holda 39 ta amalga oshirilgan va amalga oshirilayotgan loyihalarni o'z ichiga oladi ular energetika transport va kommunal infratuzilmani modernizatsiya qilish ilg'or va energetik jihatdan samarali texnologiyalarni jalb qilish agrar sanoat kompleksini jadal rivojlantirish suv resurslarini samarali boshqarish ta'lim va sog'liqni saqlash tizimlarini takomillashtirish kabi ustuvor va ko'plab boshqa sohalarni qamrab oladi hozirgi vaqtda ikki ming yigirmanchi yilgacha bo'lgan davrga mo'ljallangan hamkorlik dasturi doirasida yigirmadan ziyod yangi loyihalar ham ko'rib chiqilmoqda shu bilan birga bankning yetakchi o'zbekiston soliq tizimini isloh qilish konsepsiyasini ishlab chiqish jarayonida ishtirok etdi qo'shma iqtisodiy kengashni shakllantirish bo'yicha ishlar olib borilmoqda uchrashuv chog'ida o'zbekiston va jahon banki o'rtasidagi ko'p qirrali hamkorlikni yanada rivojlantirish masalalari muhokama qilindi jumladan yo'l xaritasini tayyorlash asosida sarmoyaviy loyihalarning sifatli va o'z vaqtida amalga oshirilishini ta'minlash milliy kadrlarning malakasini oshirishga alohida e'tibor qaratildi mamlakatimizda qishloq xo'jaligi fuqarolik aviatsiyasi va qayta tiklanadigan energetika sohalarida shuningdek markaziy osiyo mintaqasida muhim qo'shma loyihalarni amalga oshirish borasidagi o'zaro hamkorlikni yanada mustahkamlash muhimligi qayd etildi srili Müller, davlatimiz rahbariga samimiy qabul uchun minnatdorlik bildirib jahon banki prezidenti jim yon kimning salomi va ezgu tilaklarini yetkazdi respublikada amalga oshirilayotgan keng ko'lamli islohot va yangilanishlarni qo'llab quvvatlash shuningdek mamlakatimiz va butun mintaqaning barqaror taraqqiyotini ta'minlash maqsadida bank o'zbekiston bilan o'zaro manfaatli hamkorlikni mustahkamlashga tayyor ekani yana bir bor qayd etildi davlatimiz rahbari bilan uchrashuvdan so'ng jahon bankining yevropa va markaziy osiyo mintaqasi bo'yicha vitse prezidenti bizning ijodiy guruhimizga eksklyuziv intervyu berdi mazkur telemuloqot to'liq tarzda navbatdagi dasturlarimiz orqali efirga uzatiladi